Xullas, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Glitchus. Bugun sizlar bilan biz No Clip degan o'yinni o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. Uzr, yolg'iz ko'rishni maslahat beraman videoni. Hozir esa bizga salomlashib qo'ying. Salom, do'stlar. Glitch kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan aytgandek Glitch va Buzer. Bugun biz shu o'yinni o'tishga harakat qilamiz. Mana bunaqa emaklashsa tezroq yuradi. To'xta, to'xta, bu yoqqa. Hazil bo'ldi. Musiqa eshityapsan. O, kelyapti. Mana bundan o'taolmasang ham. Mani qo'lyapti u. Stoltaga kirib olgan. O'ldim man. Hozir qaytadan qilaman. Короче, bolalar, man o'yinga qaytdim. Mana bu yoqqa olib kelish kerak shekilli. Xullas, biz endi buzerni orqasidan ketishga harakat qilamiz. Rostdan to'nqayib yursang tezroq yurasan dedingmi? Чувствительность. Hozir chopyapti otga o'xshab qiziga. Чувствительность yomon baland u. Man boshqa joyga ketaman. Mana bu qarasang, chopyapti bunaqa qilsa. Rostdan. Otga o'xshab. Mana yerda sovg'a bor ekan. Men ham yoqqanman mikrofonni. Yana bitta kalit. O, Fahad, buzer bor-u, yomon ko'p kalit yig'ib yuribdi. Mana yerda qizil joy bor ekan. Qizil kalit yo'q, topdim. Qizil joy? Ha, mana yerda sariq joy. Mas, hozir sariq devorlar sariq-ku. Men qizil kalit topdim. Bu yerda qizil joy bor ekan. To'xtab tur, qizil joy o'sha yerda turib turganda. Kirib ketdim, короче. Qiziq, bu charchab qolarmikin? Charchamas ekan. Charcharkan. Hansirayapti. Otga chopib yurganman. Sariq joyga keldim. Qizil joyga keldim man. Mana yerda eshik bor ekan qizil joyda. Men hali ham hech bola topolmadim o'yinda. Ochiq-ku bu. Men nimadir topdim. Fuse topdim. Ketdik, fuse birinchi joyi kerak edi. Eslaysanmi birinchi joyi? Men birinchi joy turibman-ku man. O'sha yerga borishim kerak, tug'ilgan joyga. Stop, yana nimadirlar yo'qmikin bu yerda? Olib ketaylik-da, birdaniga kelgan yerish, to'g'rimi? Yaxshi, o'sha yerda turib tur. Fuse, UK, Red Key. Yomon hansirayapti bor, charchabdi. Plus bir labirintga o'xshaydigan joy. Bu onang. Nima bo'ldi, keldimi? Yetdi. Ana oshqovoq san tarafdami? Oshqovoqda bemalol Ikkalasi ham ko'rmadi. Ikkalasi ham? Ikkitami bu yerda? Mana bu yerda sovg'alar turibdi, ochib bo'lmayapti sovg'ani. Orqasidan boraymi hali? Yo'q, e. To'g'ri ekan. To'xta, hozir man chiqyapman qizil joydan hozir. Adashmasam shunaqa. Короче, charchab qolmasligini ta'minlash kerak-da. Yashil joy topdim. Yashil joy topdim. Sabr qilib tur degan tushunchani bilasan. Hozir qaytyapman. Fuse topdim. Birinchi eshikda kerak bo'ladi, birinchi tug'ilgan joyimda. Menda fuse bor-ku. Fuse 1x menda. Hozir ko'raylik. Nimanidir nimagadir ishlatishimiz kerak, to'g'rimi? O'yinda bekordan bekorga aylanib yurmaymiz. Kelyapman-u. Qo'rqitib yubording-ku. Kelishar ekan. Yur. Lekin zo'r ekan rostdan. Devor nima, stollarning tagidan ham o'tib yuraveradi. O, bu yoqqa 3 ta fuse kerak ekan. Menda bitta bor. Day, qo'y, qo'y. Ikkalamiz bir-birimizdan inventarimizni ishlatsak bo'lar ekan. Mani bosgim, sumkani bos, sumkani. Sumkani bos. Sumkani bos, o'sha yerga qarab, fuse bos. Nima bu ishlatolmadim ya? Ishlat. Bilmayman, biroz shunday keldimda, sumkani shunday bosgandim. Xullas. Ya balki ishlab qo'ygandir uni. Yashil joyi ko'rsatchi. Balki ishlab qo'ygandir men. Men o'tirib yuribsan. Bilmadim endi. Bu yoqda, ey. Ha? Yashil joy bu yoqda. Kelyapman, bro. Hali o'tirib yuribmanmi? Nima sen? Yemaklab yuribsan, men o'tirib yuribman. O'tirib shu yoqda. Sen esa emaklashga. Yaxshi ma'noda, hamma yoshligida emaklaydi, to'g'rimi? Mana kelyapti, to'xta, qoch. Hamma ham yoshligida, lekin anaqa o'tirib yuribdi. Ikkalamiz sig'arkanmiz bu yoqqa. Yurishimiz kerak. Pullar ketdi, po'xuy. Uzr, ozgina so'kin, ozgina. Ras ikkiga bo'linamiz, sen u yoqqa, men bu yoqqa. Bo'linamiz, yana orqamdan keladi. Bo'pti, sen u yoqqa. Mana esa bu yoqqa. Nima bo'ldi bu yerda? Mana, turchi o'rningdan. Manimcha, endi emakladim, boya o'tirgandim. Qanaqa o'tasan uni? Bilmadim endi. O, mana eshik topdim. Qanaqa yashil kaliting bormi? Xullas, endi yaxshi bo'ldi manimcha. Чуть лучше. Так-то лучше yoki bo'lmasa. Man orqamdan kelyapman. Bilmadim, men boshqa joydaman. Yo'lni boshqa joyga o'tib ketdim. Xullas, o'sha gap, sovg'a bor, lekin ochish yo'q. Joyga o'tib ketding. O'sha yashil joyda turibman. Yo'q, onang meni yonib turibdi. O'lib qolsang, video ko'rib bittani, xullas, qaytib tirilsang bo'ladi. Bir marta. Bilmadim, men bir marta tirildim. O'zi bir marta o'ldim. Orqamdan kelyapti. Qayerda? Eshik bor ekan rostdan. Umuman eshik просто takka ham ochilaverardi manimcha. Aniq eslayman-da, men hech qanaqa kalitsiz ochganimni eshikka. Hamma. Albatta. O'ynaganmisan? A, yo'q, green key kerak ekan. O'ynamaganman. Boya qizil joyda ochdimda. Yo, ko'k joy topdim. Kay, ko'k joyda o'sha yerga ko'k kalitimiz bor, to'g'rimi? O'shani kirgizasan. Ay, topishim kerak edi man. Janobi oliylari buzerni. Buzer. Mana shu niking nikim вообще zo'r. Birinchi YouTube ochganimda nikimni eslolmayman даже. O'sha paytdan beri. Ha, bitta ham o'zgartirmasam, shu buzer bo'ldigacha kelyapti hozircha. Sezasam, qaltirayotgandayman. O, kalit topdim, yashil kalit. Man ketdim orqaga bo'lsam, ikkalamiz bitta inventar. Eshik topdim. Ikkalamiz inventarimiz bitta. Eshik ochdim. Agar inventarimiz bitta bo'lsa, man borib O, yana bitta fuse, yana bitta fuse topdim. Bo'ldi, fuse olib ketishimiz kerak, ketish kerak orqaga. Umuman olganda. Ikkalamiz inventarimiz bittami? Agar shunaqa bo'lsa, man ketdim yashil joyga. Qanday tushunding? Ko'rsatchi inventaringni. Mana. Men o'ldirib qo'ydim sen ko'rsatgunimcha. Короче, men birinchi xonada yana paydo bo'ldim. Fuse ishlatib ko'raymi? Ochdim. Yana bitta fuse. Bittasi qo'yildi. Ikkinchisi ham qo'yildi. Ikkalamiz inventarimiz bittamikan? Ha. Qanday? I don't know. Exit has been found. Ye, yana bitta odam qo'shildi. To'xta, to'xta. Men yozuv o'qiyapsan, exit was found deyapti-yu. Ketish kerak edi balki. Eshik qanday ochiladi? 103x bo'lib ketdi. E? Men qizil bo'lib qoldim. Nima qizil Ha, bo'lib qoldi? to'kurdi manimcha. Yo'q, orqamizda kerak. E? Och. Och. Uğraşını. Yo'q, yemagan qochadi. Boshqa desa iloji yo'q. Nega? Sekin harakat qilaman. Ne chiqib qoldi? Ay, Nima chiqib qoldi? Bilmayman. Qochib bo'ldi. Qochib bo'ldingmi? Chiqaradi, qanday deymi? Man qarang, qochdim mana. Evaklab qochadi. Nima qilaman? Qarab turaman. To'xtab tur, to'xtab tur. O'yinni yakun. Mani ham bosib ezilab ketishdi. O'shani aytmoqchi edim endi. Xullas, bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugun просто так, nima desa bo'ladi? Zerikishdan. Qiziqishdan yoki bo'lmasa, xullas, ikkalamiz o'ynasak qiziqroq bo'ladi. Bugun shu o'yinni o'ynab ko'rdik. Ikkalasidan ham lekin. Xullas, videoga like bosib qo'yasizlar, keyingi videolarda albatta ko'rishib qolamiz.